enjoy the fun, 'cause we've just begun. Just look. Hoy shirintoy bolalar, qo'shiling davramizga. Ertaklarning sururli sirin ochamiz sizga. O'zlarimizni chin do'st tutaylik hayvonlarga, chunki cho'pchakda ular ishonar insonlarga. Magic never ends, the shining twinkle tears and the brave that never fears. Just look what fun. Malchiki, hoy shirintoy bolalar, qo'shiling davramizga. Ertaklarning sururli sirin ochamiz sizga. Just look what fun. Сказки братьев. Акулка Грим ертаклары. Journey to Tailand with our happy band. Зай. Куйон билан Пратикон. Today. Бугун якшанба. Қишлоғимиз аҳолиси болалар билан черковга борадиган кун. Болалар черковга бориб ибодат қилишганидан сўнг ertakchi dehqon bobo atrofiga to'planishadi. Dehqon bobo ularga ajoyib va g'aroyib ertaklar aytib beradi. Bobo shunaqa ko'p ertaklar biladiki, ast qo'yaverasiz. Shuning uchun ham bolalarni ibodat tugaganidan keyin kutib o'tiradi. Dehqon boboning ertaklarini siz ham eshitib ko'ringa. Bugun sizlarga yalmog'iz kampir haqida ertak aytib beraman. Bir zamonlar ikki opa singil yashagan ekan. Kattasi juda sohib jamol ekan. Bu ertakni bilamiz, avval ham aytib bergansiz. Nahotki? Ha, bilamiz. Boshqasini aytib bering. Bo'lmasa sizlarga bo'ri bilan tulki haqidagi ertakni aytib beraman. Bo'ri tulkini ushlab olib, uyiga sudrab qopdi. Bu ertakni nima bilaman? Men ham bilaman. Men ham. Shunaqa deydilar. Biz sizni hamma ertaklaringizni bilamiz. Yo'q, hammasini bilmaysizlar. Bu bo'lsa yangisini aytib bering. Xo'p, hozir aytib beraman. Bu ertakni oldin eshitmagan bo'lsanglar kerak. Aslida bu ertak emas, juda qadim zamonda bo'lib o'tgan voqea. Voqea xuddi shu yerda ro'y bergan. Bolalar, sizlar anavi karam ekilgan dalani ko'ryapsizlarmi? Ko'ryapman. Nima bo'lgan ekan o'zi? Shoshiltirmasanglar, hammasini aytib beraman. Hech tipratkan ko'rganmisizlar? Ko'rganmiz. Tipratkanlar ikki xil bo'lishadi. Birini burni cho'chqalarnikiga o'xshasa, ikkinchisiniki kuchuklarning burniga o'xshaydi. Sizlarga aytib bermoqchi bo'lgan voqea, burni kuchuklarnikiga o'xshab ketadigan tipratkanlar to'g'risida. Azizim, agar sizga malol kelmasa, o'g'limizni bir aylantirib kelmaysizmi, a? Yaxshi, qani o'g'lim, ketdik. Hozir, dadajon. Faqat shoshilma, yiqilib tushishing mumkin. Voy! Ana, aytmadimmi? Tipratkanlar tez chopisha olishmaydi, chunki tovonlari biroz qiyshoqroq bo'ladi. Dada, rostdan ham qo'limda hech narsa kelmaydimi? Kim aytdi? Tulkichi aytdi. U meni mazaq qilib yuribdi. Nega? Uni aytishicha, men rosa emillar emishman. Shunaqa dedimi? Tulkilar hammadan ham cho'pag'on emish. Rostdan ham shunaqami? Bo'lmagan gap. Itlar ulardan tez chopishadi, bug'ular ham. U aytdiki, tulkilardan hech kim o'zib keta olmasmish. Bekorlarni aytibdi, undan o'zib ketishgan. Rostami? Rost. Kim o'zib ketgan? Krab. Krab deysizmi? Haligi suvda yashaydigan, a? Xuddi o'sha. Qo'shayishchi, krablar yonlari bilan yurishadi-ku. Tulki ham shunday deb o'ylab, ustidan kulmoqchi bo'lgandida. Yo'q. Har qancha uringani bilan baribir oldinga emas, orqaga qarab yurgan deb bo'laverasan. Nima, meni mazaq qilyapsanmi? Kechamda bor gapni aytdim. Shunaqa-da? Keyinda musobaqalashamiz. Nima? Men bilan bellashmoqchimisan? Nima bo'pti? Bilgimni qistatma. Hazillashayotganim yo'q. Kim g'olib chiqishini tipratkanlar yaxshi bilishadi. Menga farqi yo'q.
Ah, shunaqa mı? Xo'sh, unda bo'pti. Qanaqa masofaga yuramiz? Yaqingami yo uzoqqami? Ha? Ho, ana, archagacha. Agar xohlasang, hoziroq yugurishni boshlashing mumkin. Yo'q, ikkalamiz bir vaqtda va bir joydan yuguramiz. Ha, shunaqa mı? Mayli. Agar gaping chin bo'lsa, rostakam yugurganim bo'lsin. Tayyorlan. Başladık. Tülkü şunday kılıp aldınge taşlanıptı. Krab bolsa tülkünü dümüge yapışı olup indemeyi kete veripti. Kısqası bu müsabakada krab yutup çıkkanıge rasa xursand buldum. O'ziyam qiziq bo'lgandi-da. Qani qaraychi, krab qayerda qolib ketdi ekan? Yoqqimas, bu yoqqa qara. Marraga allaqachon yetib kelganman. Seni kutib turdim. Yutqizding tulki voy. Nahotki, bo'lishi mumkin emas. Shunaqa. Voy! Shu desang, musobaqada krab g'olib bo'pti. Ayyorlik qildi-da. Ha, o'g'lim, ayyor tulki burnini tishlab qolaveribdi. Men ham tulki bilan bellashmoqchiman. Qo'ysang-chi, nima, bundan boshqa qiladigan ishing yo'qmi? Ha, yo. Sen yaxshisi, bunaqa yomon bolalar bilan o'ynama. Xo'p, bo'ladi. Mana bu bizni tomorqamiz. U tomorqani bizniki degani bilan aslida odamlarniki edi. Sholg'om bilan karamni tipratganlardan tashqari boshqa jonivorlar ham sevishar edi. Bu tomorqa hammaniki edi. Qani? Bir, ikki. Ada. Qoyil. Juda mazali ekan. Bu yil ob-havo yaxshi bo'ldi-da. To'g'ri aytasiz. Qornimiz to'ydi. Endi onangga ham ozroq olib ketaylik. Bo'pti. Shu yetar, ha? Oy, it! Qo'rqib ketyapman. Qo'rqma, barglarning tagida bizni ko'rmaydi. Ko'pda ko'xshab olib, shu yerda qimirlamay yotaver. Yaxshi. O'zingizchi? Gapni ko'paytirmay aytganini qil. Yaxshi. Barakalla. Yana ham yaxshilab g'ujanay bo'l. Qo'rqyapman. Qo'rqma. Nima bo'lsa ham qimirlamay yotaver. Nima qilyapsan? Bu yerga ke. Qani, meni tutib olchi. Menga yeta olmaysan. Dadajo, qo'rqib ketyapman. Ah!
tuğum okaldiz. Kodiyem, rasa katta itekan. Hali geçe uzumge kelamiyman. Sen itni kapağan de böyledin mi? Bazen odamlar itlerden ham hafiyara boşadır. Dalama dala sanki bilerken dedi it bu sekere. Hayriyet sağımın iken sizler. Ninelerimiz cüdeyem ötkir. Kim de kim bizge tege cale kısa, koradı gendi koradı. Kani tegip korsun ki, biz ne hımaya kıladigen kuralımız var. Ha şundey, bu kural bilen fakat hımayalanemiz halas. Hıda bizge çapağın ayaklar vermegen bulsayam, ötkür nöyzeler vergen eken da. Doğru aytasın. Men bir oynap geli. Fakat uzakı gitip koma. Tülkçeyge ötkür nöyzelerini korsatıp koymak için ben. Bular bu maske, nezihini sence verme. Ha bolada. Rosa mazali eken. O şey it, hadep etrafımızda eline verse, başka tomarka kıdırışımızga doğru geledi. İtlerini ne gedir yoktırmayın size? Yaxşı, keram polizi götemiz. Numalar da yapsız, ahır uyur bu yanı kuku. Benim ne işim var? Dadası öyle bir şıkılın. Ha, Kerem Polizi. Bıram madalıydı. Tıpratken gel yaptık o. Kanı, bana bu Kerem'in mazası kanı kıyken. Bu yıl hemen yerde hasıl yakışı buldu. Ne kadar tıpratkenini korsam, kulgüm kısaydı. Cıkıgı tekip, cahılını çıkarıp, masakı güm kele uğradı. Salam. Haliyem şu yerde mi sen? Yesin kirde çıtı bu kaldı mı? Biz gece konuşkendik, bugün endi uçraştık. Buluşu mümkün, esimde yok. Bu yerde ne bakıp yürsen? Çünkü aileni yürüm ben de. Nima mumkinmas mı? Shunchaki yuribman degin. Negadir ishongim kelmayapti. Nima demoqchisan? Hech nima. Maymoq oyoqlaring bilan yurishga ham qiynalsang kerak a. Seni oyoqlaring ham zo'r emas. To'g'ri, zo'r emas. Ammo men hammadan ko'ra tez chopa olaman. Qara. Kale. Zor, maqtansang arziydi. Ha, shunaqa. Seni bo'lsa, maqtanadigan hech narsang yo'q. Iya, nima? Tuma bo'lib qoldingmi? Aksincha qarayu, o'zingni ixtiyor qilsang bo'lmaydimi? Nimalarni o'ylayapsan, ha? Xo'sh, gapirsang-chi. Agar oyoqlaring meniki o'xshash bo'lganda, sakrab-sakrab yurgan bo'larding. Kim o'zlarga musobaqalashamiz? Ha, yaxshi taklif. O'ylab gapiryapsanmi, ha? Menga yetolmaysan. Issig'ing yo'qmi? Shu maymoq oyoqlaring bilan mendan o'tib ketmoqchimisan? Xo'sh, bellashamizmi? Ya qo'rqayapsanmi? Korkayatkenim yok. Müsabakalaşamız. Yakşı. Nima, bekardan bekarga çapa uğramız mı? Ortaya nima tükemiz? Men oynadığa dalem tükemen. Güde saz. Demek seni dalem için birleşemiz. Razı ben. Sen nima tükesen? Men mi? Eğer yutsan, benden hala gelirse evi olasan. Geliştik. Men bana şu Kerem polizini tükemen. Başa değil mi? Biraz sabır kıtıramıysam mı? Hala çüşü yıkıma gelmedim. Yugürüşten aldım biraz tematik olsam meyli mi? Meyli, geliştik. Kütüp dur hemen. Dadacan! Tülkçe ayağları maybadım cağlımı çıkardı. Koy evi. Lekin men unga nayzamni sanchganim yo'q. Yaxshi, sen.
Tinchlikmi mi? Nega xomirsiz? Tinchlik. Yur uyga ketamiz. Ketdik. Dada, sizni biroq xafa qildimi? Yo'q. Oying kutib qolgandi. Tezroq yur. Yaxshi. Nima? Quyonni musobaqaga chaqirdingizmi? Birolar mazza qilsa, e'tibor bermadi deb o'zingiz aytgandingiz-ku? To'g'ri. Yaxshi ish qilmabsiz. Quyon menga yoqmasa nima qilay? Bunaqa ahmoqona ish qilasiz deb hech o'ylamagandim. Mayli, tushlik qilasizmi? Nima? Shu paytda ya? Hozir tomog'imdan qilam o'tmaydi. Nachora, yugurishingizga to'g'ri keladi. Kim biladi, balki omadingiz kelib qolar. Hazilingizni yig'ishtir. Bir musobaqada quyonni yutqizganini bilasizmi? Albatta, buni hamma biladi. Quyon kimga yutqizgan? Toshbaqaga. Yo'g'e, toshbaqaga ya? Bir kun toshbaqa bilan quyon kim o'zarga musobaqalashishgan. Quyon chopa-chopa ancha olislab ketgan. Bir joyga borib qarasa, toshbaqadan darak yo'q. Baribir men g'olib chiqaman, ozgina mizg'i bo'lay deb ko'zlarini yumgan. U uxlab yotganda toshbaqa undan o'zib ketgan. Va marraga birinchi bo'lib yetib kelgan. Quyonni laqillatsangiz g'olib chiqishingiz mumkin. Ha, boshqa iloj yo'q. Biror hiyla ishlatish kerak. Bo'lmasa hech qachon yutolmaymiz. Ehtimol. Dadajon, balki musobaqadan voz kecharsiz, ha? Bellashuvdan voz kechsangiz, borib ayting. Kuttirib qo'yish yaxshi emas. Yo'q, yo'q, yo'q. Agar musobaqadan bosh tortadigan bo'lsam, u dalamizni olib qo'yadi. Hali o'rtaga shart ham qo'yilganding? Mayli, dalamdan ajralsam ham, bellashganim bo'lsin. To'xtab turing. Nima deysan? Miyamga ajoyib fikr kelib qoldi. Menga ishonavering. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hayajonlanib ketyapman. Rejamiz amalga oshsa, biz g'olib chiqamiz. Menga emillamasa bu. Ey! Men shu yerdaman. Endi ketmoqchi bo'lib turdim. Sal ushlanib qoldim-da. Baribir yutqazasan. Yo'q, sen yutqazasan. Yutishni xayolingga ham keltirma. Bo'pti. Men mana bu joyatdan yuguraman. Sen esa narigisidan yugur. Nega endi? Shunday qilsak, bir-birimizga xalaqit bermaymiz. Ha, mayli. Sen aytgancha bo'la qolsin. Egatni oxirgacha yuguramiz, rozimisan? Roziman. Bir, ikki. Bo'pti. Startga. Diqqat. Tayyormisan? Bir, ikki, uch. Boshladik. Ortda qolma. Tezroq, tezroq yugur. Yetib kelganimga ancha bo'ldi. Nima? Bo'lishi mumkin emas. Ishonmayman. Kel, boshqatdan boshlaymiz. Bo'pti. 1, 2, 3. Ketdik. Bu safar men yutdim. Yanglishasan. Birinchi bo'lib men keldim. Kel, boshqatdan yuguramiz. Boshqatdan yuguramiz. Qirg'ani qilyapsan. Mayli, yugursak yuguraveramiz. G'olib chiqqanimni tan olmaguningcha sen bilan bellashaveraman. Yaxshi. 1, 2, 3. Bir, ikki, uch.
bo'lib keldim. Ah, bo'lishi mumkin emas. Men g'olibni qisib kerak edi. Yugurdik. Bari yutaman. Men shu yerdaman. Bir, ikki, uch. Bechora quyon holdan toyguncha rosa yuguribdi. Lekin tipratkanga kechan yetolmabdi. Chunki ular ikkita edilar-da. Quyon ular ishlatgan nayrangni tushunolmay qolaveribdi. Aytishlaricha, shundan keyin qishloqda yashaydigan quyonlar tipratkanlar bilan umuman bellashmaydigan bo'lishdi. Ular hozir ham shu atroflarda maza qilib yashab yurishganmish.